Do'stlar, sizlar bilan men. Do'stlar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Minecraft ikkinchi qism, birinchi qism chiqdi. Va bu qismda bitirilmagan uy degan. Qani ketdi? Na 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 na. Man bu yerdan ijaraga beramiz degan edi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, uy beraman degan ekansiz 10 taga. Men bittam bor edi, berasizmi? Bilmayman, yo'qol. Bering. Yo'q. Yo'q, bering. Yo'q dedim. Bermadi. Nima qilamiz? Men avtobusga pulim ham yo'q. Endi bitta pulga borolmayman. Man bu qanday uy? Obunachilar, men o'zimga eski uy topdimmi? Bu uy. Qani, kirib ko'raychi. Osh, osh, osh. Voy, yaxshi ekan. Hozir, obunachilar, mana bu yerdan kovlab olib uy qilib olaylik mana shu yerdagi. Obunachilar, hozir ozgina olay. Of, bilmadi boy akamiz, obunachilar, bilmadi. Voy, chala uy bo'ladi, nima bo'lsa ham chala uy bo'laymi. Qani, yo bismillah. Endi burchakkanaga joylasha olishimiz kerak. Mana bu burchakka joylashamiz bo'ladi. Normalniy. Birinchi bunaqa, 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 bunaqa. Yetekanmi o'zi loy obunachilar? Mana bunaqa, endi tepasi bunaqa bo'lib, yo'q, to'g'ri bo'lmadi. Mana bo'ldi obunachilar. Endi bitta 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 chiqamiz. Mana. Obunachilar, bekor bo'ldi bermagan, hali boy bo'lib ketdim. Balkim yalinib kelar. Bilmadim yana. Farqi yo'q, yalinib kelarmi, yalinib kelmaymi. Ey, hammani boshqacha qilib qo'yibman. Voy, tepasi bitmay ham qoldi. Mana bu yuram, mana ketdik. Voy, obunachilar. Uyda bilmagan bekor bo'ldi-da. Hali zo'r bo'lib ketdim. Balki o'zi yalinib kelar, iymon bir xona kelib qolibdi. Boy bo'lishimiz, kambag'al bo'lishimiz mumkin. Kambag'al bo'lishimiz mumkin, lekin kambag'al bo'lsak, o'zi Xudo berib qolar bir kun, ya'ni. Bo'lg'aycha borib balki uy olaman. Obunachilar, yana ozgina loy olishim kerak. Obunachilar, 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 yetsa kerak. Bo'lib ketdim men, yetsa kerak. Hozir boy ekan, yoniga yotoq so'rab boramiz. Balki berib qolar. Bermasa o'zi yo'liga yop bo'la. Keyin bittasi chiroq ham so'rab boramiz, ketdik kerak. Ovqat ham so'rab boramiz. Ovqat bersa beradi. Uyini ko'rib chiqsam kerak bu boyni, boy xavfsizda. Voy aka, Ha, baqiravering. Hozir. Eshigingizni oching, darvozangizni oching. Kim? Iye, nima bo'ldi? Kim? Oching bu yoq eshigingizni. Ana menga yotoq bilan yotoq, bitta lampochkani nimadir bering, keyin ovqat bering. Ikkitami, uchtami non bering, non. Xo'sh, nima deding? Ozgina chiroq. Ha. Yana och. Chiroq, bitta chiroq, keyin yotoq, keyin nima deyam, ovqat. Bitta non berasizmi, bilmadim. Obunachilar, boy agar boy xasis bo'lmasa menga berar yaxshigina. Yaxshigina ovqat beradi, ham bersa zo'r chiroqlardan bersa kerak menimcha. Magazinmi deyman ha bu? Ha, magazin. Olmaymiz, o'zimiz halolmiz. Uyda cho'zilib ketmasligi uchun nonni olgandan keyin, u kelgandan keyin videoni yoqaman. Tez bo'y. Chiqishimni bilmay qoldim. O'zingni uying bo'lganda o'zingni bilmaysan, boy aka. Ya, boy. Oching ey. Takib. Men bitta non, Olib keling. Men bitta kavat. Cho'g' topolmadim. Sug'urib bering bittasini. Menga chiroq kerak. Asosan hozir kutib tur. Boy aka, mana bu ko'k uyni egasi kimniki? Ko'chib ketgan. Men mana shu yerga kirsam bitta chiroq olib chiqay. Ha, olib chiq. Obunachilar qayerga ekan? Och. Qoch. Uzr. Och. Ketibdi qo'lim. Och. Hozir. Hozir olib chiqadi. Bitta basing, bitta shakarachi. Mazza obunachilar. Mazza, mazza qo'lim. Ayb, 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 ayb. Bassingacha. Men ham bitta kiray. Yo'q, o'zim chiqardim, yotib qolman, chiqdim. Hozir men ham bitta kiraychi, ko'raychi bassinni qani qanday. I, bag'iga nima bo'lgan? Iye. Hozir. Nima bo'lgan bag'i, a, o'zi? Chiqib ketgan. Ha, bitta basseynga kirib ko'raychi, qochib. Shermi? Vau. Oh, chiqdim. Bo'ldi, ketdik, boy aka. Ana, chuvoq don. I, orqasidan men chiqib ketdim, ha. Davay, boy aka. Ketishyapti hali ham aytdim, aytgan mana. Ya, non yaxshi ekan, brendi yaxshimi? Mana ketdik. Bila boy aka uy bilmagan kirib. Obunachilar, hozir boyni uyiga o'g'irlikka tushamiz. Obunachilar, boyni uyiga hayajonlanyapman. Hozir o'g'irlikka tushishga. Voy, voy, voy. Voy. Buning ichiga nima bu? Hech narsa yo'q. Mana buni ichiga uchta olmos bor ekan. Qani bir kirib ko'raychi boyni uyiga. Vau. Vau. Voy, kirib qoldi obunachilar. Kirib qoldi. Tez kirib ol, yashin. Ha, nima qiziqsa. Obunachilar, uxlab qoldi boy yaxshiyam. Hozir narsalarni olay. Yana sizga olay. Boy, xasis, bilmadim menga. O'rtalar bo'lganda bitta qani narsalar. Voy, qani nima chiqdi ketdim. Obunachilar, bu kelyapti, nima qilamiz? Qamanaman. Qamanam. Qayerga ketyapti boy xasis? Boy, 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 ketdi, ketdi qayergadir. Men chiqaman, asta chiqaman. Yo'q, yo'q, kelyapti, kelyapti. Kelyapti, mana, mana, mana. Kelyapti. Yo'q, obunachilar, o'g'irladik, boyni o'g'irladik. Tuxum, mayli o'zi yo'liga bersin. Qo'ydi, uyini o'g'irladik mana, obunachilar. Buncha qabristoni. Endi bizlar ham uxlaylik, obunachilar, lekin berganiga rahmat. Uxlaylik bizlar ham, obunachilar. Bu nonni, ah, voy, shirin ekan, lekin buni olmos qilib olishim kerak, obunachilar. Voy, yordam, boy aka, yordam, turking. Meni zombilar uryapti, yordam. Yordam, boy aka. Boy aka, yordam, zombilar urib qaytayordi. Бомж lar, iltimos, yordam. Boy aka, iltimos, yordam bering. Meni orqamdan quvib kelyapti бомж lar. Zombilar va бомж lar, ular kelishib olibdi. Ehtiyot bo'ling. Voy! Voy, boy aka, uyingizni porlatdi. Бомж lar. Voy, boy aka, uyingizni porlatdi бомж lar. Ertaga pul bersangiz qilib beraman. Hop. Eshikni bo'lgani ochar. Yuring, meni kidirib qo'ying uyimga. Bu anavilar kelyapti hozir. Hozir men chog'o. Yordam, yordam, boy aka, yordam. Chiroq nima kerak? O'zimni uyimga ham chiroq bor. Oching. Boy aka, oching, iltimos, oching, boy aka. Ketdik, ketdik, boy aka, yuring, yuring, yuring. Mani quvib kelyapti, mani. Boy aka. Boy aka, ketdik, yuring. Bag'ing ham bor edi. Mani quvib kelyapti бомж lar meni. Ketdik. Yordam bering, mani. Ay, men ham ishimni ko'rmay qoldim. Yuh. Mana bom. Voy, yo, keldi. Keldi, zombi, va. Va. Men ketdim uyimga. Boy, бомж lar, бомж lar. Nima qilyapsan? Nima? Qasding bormi mendan kim? Olishasanmiki? Бомж san. San бомж san. Man yana bitta бомж olaman, kamonchi бомж. Voy, og'riyapti. Voy, jonim. Obunachilarimni o'ldirib oldim. Voy, baqqa bitta zombi ham bor ekan. Ketdik. Zombi ham, orqasidan zombi kelyapti. Oh. Ah, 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 ah. Obunachilar, men bog'dan qaytyapman. Kechagina ketdik. Uyiga boraylik. Qaytyapti u boyam. Arendaga uy degandi. Men narsalarimni olay, to'xtab turinglar uydan. Uy, narsalarimni olay. Men ya narsalarimni olib bo'lib borgandan keyin pauzani yo'qman. Boy aka, Ha. uyingizni nima porlatdi? Kapida. Baxking, ana nima deb pul olib kiruvdim. Baxking ham sandiqqa qarayman. 10 ta beraman. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 10 ta. Ha, 10 ta qarang. Mana bu sandiqqa qarang. Ha, Buni 10 ta solib qo'yasan. mana bu sandiqqa qarang. Ha, bo'ldi. Yo'q, hozir. Qaysi uy o'zi? Hozir shuni beraman. Hamma uymi yo'q, bitta uymi? Bitta xonami? Bitta. Qaysi? Mana shumi? Man arendaga beramiz degan ekan. Ha. Kalit qani? Bering menga kalit. Ha, bu qochib olib chiqay. Qayerga beraman, 11ga ketdi menimcha. Chunki hamma narsa 11ga yo'q ko'rdikku kecha. Xo'sh, mana oldim. Keling, boy aka, tezkor. Obunachilar, uyda oldik mana. Mana nihoyat sizlar bilan xayr deymiz. Yana u qismi inshaalloh 20 ta like, obuna likedan keyin chiqadi. 15 ta obunachi kelsa 20 ta likedan keyin chiqadi. Inshaalloh biza bilan kam bo'ldik. Qani ketdi.